Mana hozir 5 shumni benzindamiz, dvijogimiz. Mana hozir biz mana shuni yoqib ko'ramiz. Qani ovozi qanday buning? Ya'ni mana bu yerda tortadiganlari bor. Pult bilan zavodi bo'ladi, start stop bilan zavodi bo'ladi. Mana yerda ko'rsatib turadi necha tok chiqarayotganini. Mana bu yerda ham rozetkalari bor. Hozir buni ko'ramiz. Bunga ha. Masla qo'yapman. Chiyo. Masla qo'yyapti bunga hozir. Benzin. Chiyo Yo, masla. Şu yerdan masla qo'yadi ekan buni. Abdullah. Abdul benzin. Chiyo 350. 350 mg avtol qo'yiladi ekan. Bu 6 mg ekan. Shuni yarmini qo'yasizlar, короче. Avtol tozaligini ko'ryapsizmi? Asal-ku bu. Ko'rsangiz yeb beradingiz. Kecha yarim litrni yeb qo'ydim. Nonga botirib ursangiz ham bo'ladi, gupillatib. Xo'p. Bu bo'ldi, ha? Tamommi? Qoldimi? Qani? Ha. Chiyo puku. Ha, yana bitta sol, ha. Bu. Mana. Bu master mı o? Chiyo. Abdul. Ha. Master. Master degan nima? Usta. Ha, bu usta bu. Ha? Nizi Ha? Ha, shuncha bo'lishi kerak ha? Nizi Qo'yapti. Maksimalni bo'lsin deyapti. Ha. Maslasini. Mana hozir ishlatib ko'ramiz, jigarlar. Qanday bo'ladi ekan? Короче, buni zakaz olganmiz, ko'rishimiz kerak-ku. Endi bega benzin solamiz. Bunga necha litr benzin ketadi? 这个多满是多少升？4.5升，4.5litr。4,5 litr. Buni hozir benzin solamiz. 4.5升是吧？少倒点，差不多就行了。 bo'ladi. 等会还得放点了。 Zavod qilishga bo'ladimi? Bo'ladi. 这个你要给它翻一下，这个啊，这步很关键，盖子拧开，盖子拧紧，这个不用的时候是这里， Ha, buni yopgan, masalan, hozir benzinni quyib bo'lganingizdan keyin bu beklarku, bekib bo'lganda ishlatmaganda bu holatga olib qo'yasiz deyapti. 使用的时候把它 Ha, qarang, off qilib kelasiz ishlatmagan paytda. Ha, endi ishlatgan paytda, ha, mana no on qilib kelasiz. Ya'ni ochib turadi ekan, qarang. 然后 Ochib turadi. 开关打开， Qani? 电源开 O, 关打开，灯亮 ha, 了， start stop ishladi. 油箱开关打开， Buni pastga qo'yamiz ekan, ko'rlaringiz ha. Aha. Bu 0 ga turadi ekan. 高速模式， To'lga har doim kim ishlatayotgan bo'lsa, e'tibor berishni esidan ko'tarilib qolmasin. Ha. E'tiborga nima, Abdulga e'tibor qil. Benzinda toza o'zi qo'yiladi, avtol aralashtirilmaydi. Shunday bo'lyapti. Yo'q deyapti. Ko'rdingizmi? Men har 不是那是两冲程。等会我给你打过去，等会我给你打过去。 Bu eski modellar shunaqa edi deyapti. Hozir yangi modellarga benzinga Abdul aralashtirmaysiz. Abdul qo'yadigan joyga Abdul, benzin qo'yadigan joyga benzin qo'yasiz. 跟汽车一样的。 Ana shuni ishlatayotgan paytlarda har doim misol xuddi ishlatishdan oldin Abdullarga e'tibor berish kerak. mana. Yerga qo'yinglar. Mana вообще ovoz yo'q bunda. Mana. 时间，Ha, 00 bo'ldi deyapti. 运行时间，工作时间， Ishlatadigan vaqt. 这是电压，电压， Bu to'q. 电压，这是频率赫兹。 Bu ishlatadigan nimasi? Quvvat. Ha, 237 chiqaryapti. Qani, full time zavodi qilsak? O, pultda. Davay. Bos. Bularda full time zavodi bo'lyapti hozir. Mana o'chiramiz. O'chirdik. O'chdi. Endi mana o't oldiramiz buni da. Mana bu. Bosing.
motorlarni hech kim tegmadi. Poltda o'sha akamiz zavodda qildi. Ya'ni poltda start stopda tortishda hammasi zavodda bo'ladi. Ovoz yo'q. Besshumni. Mumkin kameraga qanday kelyapti bilmayman. Вообще ovoz yo'q. Ha, biz bemalol gaplashtiribmiz, bir-birimizni eshityapmiz. Gaplarimizni eshitdingizmi? Ha. Tovar zo'r tovar. Gap yo'q. Zo'r katta fabrikaning tovari. Kichkina fabrikaning emas. Original firma bular, ha? Gap yo'q. Chunki mana shu akam aytdiki, men unaqa har xil firma bilan ishlamayman dedi. Men shuning uchun shuga olib keldim sizlarni dedi. Men shuni o'ngar, ertaga baraka topsa olgan odam deyapti. Albatta. Gap yo'q. Mana. Bu işte. Mana gap yo'q lekin. 关机吗？关了，不用完之后吗？这个开关关 Ha, 掉。 o'chgandan keyin 这个开关关 buni 掉。 pastga, 把这个 buni 开关 buni benzinni yopamiz. Ha. 关。 Mana buni Buni 这个 offga qo'yamiz. Offga qo'yamiz. Tamam. Shuncha ish qilasiz. Sizga keyin bu bir umr ish beradi. Hammamda olasiz jizdami? Ha, ana 21 kilomi qancha vesi bor ekan bu? 28. 28 kilo. 28 kilo ekan, 28 kilo ekan bu. Bu og'irroq ekan bu, 28 kilo ekan. Gap yo'q lekin, zo'r. Shundan biz oldik. Hozircha 10 ta oldik. 10 ta shundan oldik hozir. Zakaz bilan. Yana har xili bo'lib, o'pshi olganimiz hozircha 55 ta oldik. 55 ta, 55 har xildan 55 ta bo'ldi hozir. Mana bu nomuddan olganmiz. Mana ko'ryapsiz, 2.5 minglikdan oldik. Dvijokda bunisi mana dvijokdan oldik, mana kattadan oldik. Keyin Yamalon mana shu firmadan oldik, mana ko'ryapsizlar. Juda zo'r firma deyapti. Mana shu firmani, keyin mana shu firma bundan ham oldik. Svarkalarda bemalol ishlatadi deyapti. Bir ham kamchiligi yo'q. Ya'ni mana shu 7.5 ming kilovatlik svarkani o'ldirib ishlatadi. Mana polni sifrovoy, buni hammasi texnologiyalashtirilgan. Mana pompalar. Mana bir de 100lik pompa so'ragan akalarimiz bor edi. To'g'risi WhatsApp'ni topmay qoldim men. Kimga kerak bo'lsa aytamiz narxini. Mana shu 100lik pompa mana. Moykalar. Moyka olmoqchi edik, bizga ketadimi, ketmaydimi bilmadim. Shuning uchun biz mana bu yerda dvijoqda razakattasi bor ekan. Bilmayman bu nechilik bo'lsa bu. Bu nechi bu? 15 ming ekan. 15 ming kilovat. 30 litr ketadi. Biz mana bundan oldik. Moykada mana moykachadan oldik. Bular uy sharoitiga juda kerakli, zo'r ish beradi ekan. Men ham olganman, uyimda bor. O'zimning mashina o'zim yo'qman. Mana shunaqa gaplar. Nima deysiz Bahrin aka? To'g'rimi? Buni shu 10 yil ishlatganman to'ylarga oborib. Dujak farqi yaxshi boraman. Ko'rdim-ku, nechta magazin kirdi qanday. Ha. Bir yillik olmishta magazin kirib chiqdi-ku. Ishonmaysiz, oyoqlar og'rib ketdi. Oxiri kelib mana shuga qadaldik. Chunki deganda bu firmani taniydigan yaxshi taniydi ekan. 15 deyapti mana. Mana 15 ming yozib qo'yibdi. 15 ming. 15 ming. Necha chiqar ekan? Toza. 12 kilovat toza chiqarib beradi ekan. Ana. Yana sizlar nima kerak? Bizda bor, mana shunday 15 yozib qo'yganlar, 15 yozib qo'yganlar 5 chiqaradi. 10 yozganlar 4 chiqaradi. Ana shunday ko'payapti. Bu yerda unda gap emas. Bu yerda faqat original birinchi sort sifatli narsalarni men sizlarga tavsiya qilyapman. Tamom. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Duvjoqlarni. Ha, ofisda hozir shartnomani qilyapmiz, xudo xolasa. $10.